Ana joy, ana lokatsiya sizga eski Abkomskiy domlarimizni yonginasi, aniqrog'i Buxoro shahar Kriti majmuasi yonginasidan Alyans bardan kirishda. Assalomu alaykum YouTube kanalimiz a'zolari. Mana shunaqangi ko'p qavatli imoratlarimiz chiroyli tabiat orasida ko'tarilgan maktabgacha ta'lim, chiroyli yulduzcha bog'cha degan joyiga 6-qavatdan adashmasam 3 tomonlama 90 kvadrat 4 xonali uyimiz chiqqan. Videomizni davomini ko'rib borishinglarni istardim. Sababi bizani narx yetaklaydi deganim komplekt deyishyapti. Qolgan ma'lumotni kvartiramiz egasi bilan gaplashib ichida ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Men buni kvartira desa bo'ladi. Ozod, nimaga desan, komplekt kirasan, yashaysan demoqchiman. Hamma jihozlarni qoldirib beraman. Xudo xolasa eng yoqqan tarafi qaragin, bu parda emas bu. Eshiklarimiz salafan bilan turibdi. Eshiklarga baho berasizlar, kommentda kutaman. Qancha narx chiqarasizlar oddiy eshigiga. Xudo xolasa birma-bir ko'rsataman chap qo'lda bizani 90 kvadratlik 2 tomonlama hali o'sha populyar bo'lib ketgan domla mana bu Alyans bar orqasi. Lokatsiyani boshida ko'rsatib o'tdim demoqchiman. Mana bu spalni garniturasi. Shundoqqina kirasiz, yashaysiz, maza qilib, bunaqangi joy, bunaqangi kvartirani sohib bo'lish narxini boshida aytaveraman. 57.500 AQSh dollarida chiqaryapman. Ikkita zali bor, ikkita yotoqxonasi, bittasi bolalaringizga, bittasi o'zingizga. Mana shunaqangi chiroyli zal sizga xudo xolasa xizmat qilib beradi. Bu yoqda televizor zona, eshiklariga lekin balli. Aboylarni ham tanlab qo'yishgan, prixojda mana bunaqangi chiroyli o'zlarining dizaynlariga moslashtirib bir nimalar qilishgan. Mana bu yoqda esa niyabishni deydi-ku. Takrorlanmas. Mana bu remontga lekin 5 qo'yish kerak, to'g'risi. Cho'pli pol emas. Mana yonginamizda mana radiatorchasi ham bor, kokoliti unitazlari. Bu yoqda razdelni sanuzulimiz, mana bu yuvinish qismi bitta ko'rsatgan. Bu plastikka o'xshaydi. Oldingi kommentariyada bittasi yozibdiki, shunchalik xarajat, lekin hammomga plastik. Bu kafel. Komplekt degani mana shu Zifler brendidan, sotuv markazidan yaxshigina xolodilnik, kuxonnik garniturasi, stiralkasi, komfortka, vichka и mana bunaqa chiroyli ko'rinishdagi duxkontur kotyolimiz. Bitta ko'rsatgan. Lokatsiyani yana qaytib aytaman. Bitta ko'rsatgan o'ng qo'limizda Ozodjon Kriti majmuasi. Shundoqqina ko'rinib turibdi. Endi quyoshga salgina sizga xalaqit berayotgan bo'lsa, mana shahrimizning go'zalligi mana shu 6-qavat, adashmasam 8-qavatlik imoratimizni 6-qavatda joylashgan ushbu kvartiramiz 4 xonalik 90 kvadrat. Keyingi zalini ko'rsatyapman. Birgina bolalar yotoqxonasi qoldi. Uni ham albatta ko'rsatib o'taman. Mana bu chiroyli ko'rinishdagi zamonaviy qandillarimiz sizga xizmatingizda bo'ladi, xudo xolasa. Bu ikkinchi zalimiz. Ikkita zal, ikkita yotoqxona, bitta bolalar yotoqxonasi, bittasi esa nasib bo'lsa o'zingizning yotoqxonangiz, kattalar yotoqxonasi. Buni qaragin. Bu esa bizning bolajonlarimizga. Hammasi o'ziga xos. Bitta shuni ham ko'rsatib o'tasan. Ozodjon bilan mana shunaqangi xizmatimizni albatta sizlarga tavsiya qilayotganimizdan juda ham xursandmiz. Sizdan faqatgina like, podpiska, yaqinlaringizga jo'natish. Shunaqangi eshiklarini ham, mana shu yotoqxonani ham, salafanlarini o'zim ochaman, o'zim niyat qilaman. O'sha yerda bir tug'ilgan kun yo'q bo'lmasam, qanaqangidir maraka, oddiygina o'zimizning tilda niyat qilib xudoga qilaman deb kelingda boshlavering o'sha marakangizni mana shu joyda. Hammasini salafanni o'zingiz yechasiz, xudo xolasa mana bunaqangi chiroyli joydan 57.500 AQSh dollari savdosi bor qo'limda. Kaliti ham, hujjati ham, xudo xolasa like bosib tarqatinglar. Bunaqangi joy chiqavermaydi. Liftimiz ishlab turibdi, juda ham zamonaviy dom, kirpichnidan 2 tomonlama, 3 tomonlamadagi variantimiz. Havo aylanishi juda ham zo'r demoqchiman. Shunaqangi holat. Kredit bo'lmaydi. Kriti, Buxoro shahar Kriti yonginasida joylashgan 8 qavatli imoratimiz 6-qavati 90 kvadrat 3 tomonlama to'liq jihozlar bilan komplekt deb aytaveramiz. Lyuks kvartiramiz sotuvda. Albatta like bosib tarqatishingizdan chiqmasin. Yetkazib bera olmagan ma'lumotda pastda raqamlarimiz bo'ladi. Albatta chiqaverasizlar, xudo xolasa gaplashamiz qolganini. Salomat bo'ling.